kech o'rgimchak to'riga razm solganmisiz? To'g'ri, uzoqdan bu to'rlarni ilg'ash mushkul ish. Havoda xurram qanot qoqqan kabalak birdaniga o'rgimchak to'riga bilib-bilmay tushib qoladi. Endi harchand urinmasin, ortga yo'l yo'q. Qutulish ilinjida talpingani sayin to'r tobora qanotlariga chirmashib boraveradi. Tirik murdaga aylangan bu o'ljaning o'z o'limini kutishdan boshqa iloji bormikin? Bu hodisa bugungi kunimizga ham begona emas. Bugun dunyo ana shu to'rlar singari xatarli bo'lgan turli zararli g'oyalar, yot mafkuralarga to'la. Ularni bir qarashda ilg'ash o'ta mushkul. Boz ustiga bu zararli g'oyalar shaklan juda chiroyli, kishini o'ziga jalb etish xususiyatiga ega. Aslida esa ular insonlarni, xususan ongi, dunyoqarashi endigina shakllanib kelayotgan yoshlarni to'g'ri yo'ldan og'dirishga, asrlar davomida shakllangan milliy qadriyatlarni mensimaslikka, eng ayanchlisi ota-onasi, oilasi, vataniga qarshi chiqishga olib keladi. Qanday kunlarga qoldik? Har safar qo'limizga tushgan odamlar, ayollar, hattoki yosh bolalarni gazasini sapchilab o'zib tashlaganim meni hayolimdan ketmayapti. Axir ular meni tushunga yurdak qilib tushunyapsanmi bular? Qochamiz. Yo'q deb iltimos ayni paytda. Bo'ldi. O'zingni bos. Qochamiz. Qochamiz faqat bugun emas. Ha. Bo'ldi. Agar hozir qochsak, ikkalamiz ham itdek o'lib ketamiz, tushunyapsanmi? O'lib ketamiz. Mayli o'lib ketsak ham. Bek sen menga o'xshaganlar mingtasini topadi. Chiq ovozingni. Ularda pul ko'p, nimaga tushunmaysan? Meni sen o'lib ketaversang ham boshqalar topib itdek o'ldiradi, tushunyapsanmi? Insoniyat boshiga solayotgan azoblarimiz hech qachon jannatga olib kirgizmaydi. Men bu do'zaxdan, bu jahannamdan, bu xato yo'llardan qutulishni istayman. Yo bugun qochamiz, yo bo'lmasa nima yo bo'lmasa? Ha? Gapir, nima yo bo'lmasa? Mulla, endi orqaga yur.
qarang. Kep qolinglar. Vatan tuprog'idan bo'lgan mahsulotlarimiz bor. Ko'p sigaret suvlarimiz bor. Kep qolinglar. Nazirjon, shoshma Nazir. Nega mendan o'zingni olib qochyapsan? Deysan, olib qochganim yo'q. Nega 3 kundan beri darsga bormayapsan? Topim yo'q edi, shunga bordim. Nazirjon, shoshma. Qayerga ketyapsan, Nazir? To'xta. Pul qani? Qanaqa pul? Kontraktni pulini so'ra. Yo'qotdim. Nazirjon, shoshma. Qayerga boryapsan, Nazir? To'xta. Nega meni ko'zimga qarab yolg'on gapiryapsan, Nazir? Menga qara. Sen o'zi gapga tushunasanmi? Necha marta aytdim. Pulni yo'qotdim deyapman. Boshqa so'rama, gap tamom. Nima? Pulni yo'qotdi? Shuncha pulni? Qanday qilib yo'qotib qo'yish mumkin, Nazirjon? Shuncha pulni qayerdan topamiz endi, Nazir? Aka, menga qara. To'g'risi, men sendan qo'rqib rostini ayta olmadim. To'g'risini aytsam, men u pullarni o'g'irlatib qo'ydim. Ha, lapashang. Kep qolinglar. O'g'irlatib qo'yding? Ha, o'g'irlatib qo'ydim. Qanday qilib o'g'irlatib qo'yish mumkin, Nazir? Shuncha pulni qayerdan topamiz endi? O'zim ham bilmayman, o'g'irlab ketishdi. Xo'p, nima qilamiz endi? Qayerdan topamiz? Endi nima qilamiz bilmadim-ku. Lekin kontraktimni to'lamasam, meni aniq o'qishdan haydab yuborishadi. Haydashadi-da. Haydashadi. Nima senga qarab turarmidi? Aka. Kep, nima qilamiz endi? Nima deysan? Ayt, qanday topamiz buncha pulni? Aka, faqat bitta yo'limiz bor. Unda seni yordaming kerak. Xo'p, qishloqqa borasan, ota-onamizga hammasini yotir bilan tushuntirasan. Haligi sigirimiz bor-ku, buzoqchasi bilan. O'shani sotaylik, pulini kontraktga to'laymiz. Nazirjon yana o'qishni davom ettiradi deysan. sen bolani kallang joydami? Qanday aytaman axir? Aytmaysanmi? Yo'q, aytmayman. Aytmasang aytma. Sendek bo'ladi. Shuncha pullar mana bu popkanga solib, olib kelib o'zim kontraktni to'lasam bo'larkan. Siz shuncha pul. Kontrak. Avola institut o'qiysizlarmi? Ha, aka, institut o'qiymiz. Ha, bo'laman. Demak, musofirsizlar. Ha, bolam. aka. Musofirchilik kursi. Mana men ham mana shu kattakon shaharda bitta o'zim necha yildan beri musofirman bolam. Janimning bir hovlisi bor. O'shani kun-tun etday bitta o'zim qo'riqlagan. Ha, aytgancha, o'g'lim, pul topishni boshqa oson yo'llari ham bor senga aytsam. Nima? Qo'ysangizchi, aka. Qanday qilib oson yo'l bilan pul topish mumkin? Albatta bor o'g'lim, bor. Ana o'sha hovlida ekin-tekindan bo'shagan joylar bor. Ana o'shalarni chopish kerak, gul-pul ekib, odam ko'rganda bir baxil-diling ashlaydigan bo'lish kerak-da o'g'lim. Albatta tekinga emas, mo'maygina, yaxshigina qilib haqqini to'layman. Yaxshi, aka. Unda borib, mana ukam Nazirjon bilan bir pasda chop beramiz yerlaringiz, aka. Barakalloh, yuringlar. Yuring, aka. Nazirjon, yur ukam. Menga qara. Nima? Sen nimani bir pasda chopib bermoqchisan, ha? Amakining yerlarini-da. Endi bir kami mardikorchilik qilib yer chopishing qoluvdi. O'lsam o'laman, mardikorlik qilmayman. Ha, voy! Asal pastroq tush. Akistangda xemiring yo'q-ku. Yana mardikorchilik qilishdan or qilaman deb do'g'rasan? Ha, or qilaman, yodgor or qilaman. Bilsang, mardikorlik insonni g'ururini sindiradi. Ha, mayli. Bugun ishlab topgan pulingga qorningni to'yg'izdik ham deylik. Ertaga nima qilasan? Ha, ertaga ham-da o'g'lim. Ha, maki, indingachi. Indinga ham o'g'lim, indinga ham. Ha, ishlasang, usting bo't, qorning to'q bo'ladi o'g'lim. Ha, yo'q. Bu narsa sadaqaga bir marta cho'zilgan qo'ldayga. Yot tavba. Aka, agar men aytgan ishni qilsang, men yana o'qishni davom ettirishim mumkin, tushunyapsanmi? Ey bola, qanday aytaman, ha? Qanday aytaman? Axir uydagi ota-onamizni kuni shu sigir bilan o'tyapti-ku, ha? Sen uydagilarimizni, ota-onamizni o'ylaysanmi o'zi? Ularni faqat siz o'ylaysiz-da. Siz avliyosiz, siz farishtasiz. O aka, sen meni oldin ham tushunmagansan, hozir ham tushunmaysan. Ey bola, nimaga tushunmas ekanman, ha? Nimaga tushunmas ekanman? Negaki, sen menga begonasan. Nimalar deyapsan, ey bola? Nimalar deyapsan?
Urasan, hali Uraman ham. ura olmaysan. Kerak bo'lsa uraman ham. Ura olmaysan chunki sen qo'rqoqsan. Urasan! To'xta ya! Es satqay odam ketlaring. Jo'ja xo'rozlar. Butun boshli shaharga tomosha qo'yasan. Aka-uka ekansan. Sal murosa ham qilib tur-da. Ukang bormasa bormasin. Senga o'zim boshqa sherik topib beraman. Shunga ham otago'ri qozixonami? O'zing borasanmi? Boraman amaki, bormasa bormasin. Bo'ldi. Men o'zim borib bir pasda chop beraman. Yuring amaki, yuring. To'xta. Yana nima deysan, ha? Endi bir kami ahmoqqa o'xshab yer chopishing qoluvdi. Ey, agar yer chopish ahmoqgarchilik bo'lsa, mayli men ahmoq bo'la qolay. Bormasang borma. Borib bir o'zim bir pasda chop beraman. Ey, yuring amaki. Yur. Yuring. Satqay sendek odam-a? O'g'lim, siz ham borsangiz chakki bo'lmasdi. Ey amaki, endi shu arzimagan chaqangizni deb bir kami yeringizni chopishim qoluvdi. Ahmog'ingizni topibsiz. Hay bolam, hay. Hali men senga arzimagan chaqa to'layman demadim. To'laydigan bo'lsam, yaxshigina, mo'maygina qilib to'layman o'g'lim. Lekin akangni bekor xafa qilding. Hali ham bo'lsa kechamas, borib kechirim so'ra. Agar borging kelsa, o anavi ko'k darvozaning uyini ko'rib turibsan. Bemalol boraver o'g'lim. Eshigim ochiq. Mayli o'g'lim. Bo'p. Hay! To'xta bolam, sizning mayli. Hay! Yo'q. Boraman. Boraman amaki, shoshmang. To'xtang amaki. To'xta. Vatan tuprog'ining asl naslari bor, kep qolinglar. Kep qolinglar. Suv, qo'rt, sigaretlar bor. Kelinglar. Yeb. Assalomu alaykum amaki. Va alaykum assalom. Amakijon, charchamay o'tiribsizmi? Rahmat. Ha, amaki. Aytgan ishlaringizni tugatib, mana xalta olib beryapman-da. Yo, bir pasda ya. Ha, amaki, bir pasda. Barakalloh. Aytganingizdek qilib, chopilgan joylarga gulni ekib, daraxtlarni sug'orib, itingiz bor-ku, uni ham qo'yib yorib, darvozani qulab olib beryapman-da, amaki. Boplabsan o'g'lim, boplabsan. Barakalloh. Ha, amakijon, endi biz qaytsak, bir duo bering. Voy o'g'lim, duo bo'lsa qochma. Men sizlarga deb qo'y yog'i, qo'y go'shtiga sho'rvas qo'ygandim. Ichdilaringmi o'zi? Amaki, qo'lingiz rosa shirin ekan. Qornimiz och edi. 2 kosadan ishlaysiz. Barakalloh, osh bo'lsin. Amakijon, sizga kattakon rahmat. Ovqat zo'r bo'libdi. Endi duo bering, biz qaytaylik. Mayli o'g'lim. Qani bo'lmasa bular homil. Olaylik oldirmaydi. Topganlarimiz yaxshi kunlarga bersin ha. Allohu akbar. Ishlaring fayzini bersin o'g'lim. Endi amaki, haligi bor-ku. Haligi amaki, bizni pulimizni bersangiz. Ya. Qanday pul o'g'lim? Amaki, hazillashyapsizmi? 4 kundan beri eshakda ishlab yeringizni chopyapmiz. Ish haqqimizni so'rayapman amaki. Ha, o'g'lim. Endi qarichilikdan amakiga to'g'ri chirasan. Yonimdan chiqay debdi-da. Shunaqa demaysizmi? Mana pullaringni taxlab qo'yibman, xavotir bo'lma. Qani bo'lmasam, bismillahirrohmanirrohim. Mana 1, 2, 3, 4, 5. Ana. Bunisi siz haqingiz o'g'lim. Oling. 1, 2, 3, 4, 5. Ana bunisi siz haqingiz o'g'lim. Ha. Ketsa amakingiz ketib, oling buni ham bo'lib olasizlar. Ha, yoshlar. Bo'psizlar. Amaki, o'g'lim. buni cho'g'i baland-ku. Ha, o'g'lim. Ishlaringizni cho'g'i ham baland bo'ldi-da. Halol ishlab topgan puling o'g'lim. Olaver. Ha, aytgancha o'g'lim. Sizga aytgan taklifimni o'ylab ko'rdingizmi? Ha, amaki, o'ylab ko'rdim. Bizning darslarimiz bor. Imtihonlarga tayyorlanishimiz kerak. Bormasak bo'lmaydi-da, amaki. Chakki qilibsiz o'g'lim, chakki qilibsiz. Mayli. Lekin amakingni esdan chiqarma. Har zamon kelibdi. Xo'p, amaki. Men shu yerdaman. Mayli o'g'lim. Sizga kattakon rahmat, amaki. Sizni hech qachon unutmayman. Xo'p. Amaki, Sog' bo'ling. Darsiga Shoshma. Men amakini jiyanlarini kutib qolaman. Barakalloh o'g'lim. Qolaversa bunaqangi to'laydigan bo'lsa, meni bilasan. Ishdan qochadigan yigit emasman. Ha o'g'lim,
To'lashadi. To'lashadi. To'lashganda ham faqatgina ko'kida to'lashadi. Nazirjon uka, unday bo'ladigan bo'lsa, uni ham sen ol uka. Sen mana qarang. Seni haqqing. Ay, yo'q, Nazir, nima bo'lgan taqdirda ham sen meni ukamsan. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Uka, ola qolgin. Bunga keladigan bo'lsak, bunaqangi mo'maygina pul topadigan bo'lsak, kontragtingni ham bir pasda to'laymiz uka. Faqat yotoqxonaga kech borma, xo'p? Seni kutaman ha. Ha, amakijon, ukamni ertasiga jo'natarsiz. Kutaman ha. Sizga qattiq rahmat, amaki. Mayli. Sog' bo'ling. Ha, o'g'lim, bu nima shu akang juda bir mo'min qobil bola ekanda. Ha. Bugun kechga jiyanim keladigan. Uyga boraman. Ana keyin seni tanishtirib qo'yaman. Bundan buyoqqa ishlaring yurishib ketadi. Voy. O'g'lim, meni eshityapsanmi? Hizram aka, xayol surib qolibman-da. Ha, yaxshi. Bugun kechga jiyanim keladi. Uyga boraman. Seni tanishtirib qo'yaman. Bundan buyoqqa ishlaring yurishib ketadi, o'g'lim. Rahmat amaki. Akangni ham to'laysan, hamma ishlaring yo'liga tushib ketadi, o'g'lim. Rahmat, rahmat. Qani yur. Ye. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bo'rini yo'qlasang qulog ko'rinadi deb bekorga aytishmaganda mashoyixlarimiz. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Yuribmiz davlatingiz soyasida. Yaxshi. Bu hovliga borsam darvoza qul. To'g'ri do'konga kelaverdim. Ha, endi ishlar bilan bo'lib ozgina kechikib qoldik-da. To'g'ri tushunasiz. Endi boramiz deb turgandik. Hech qisi yo'q. Bu ukamizni tanimadim. Ha, bu bizning yangi shogird. Juda bir oyoq qo'li chaqqon, charakiz bola ekan. Yaxshi, Hey, yaxshi. nega turibsan? O't akang bilan ko'ramiz. Assalomu alaykum. Hay, dapashay. Uzr, ming bor uzr. Ha, hech qisi yo'q. Demak, karatesman-deng. Ha, yo'q. Amakim sal oshirib yubordi-da. Hay, bo'lmagan bo'lsang endi bo'lasan. Nasib bo'lsa. Oldin ham biror ish bilan shug'ullanganmisiz, uka? Yo'q, shaharga endi keldim. O'zim jismoniy tarbiya oliygohida 1-kursda o'qiyman. Keyin haligi Shu qulonqaga bitta tushirayman. Ey, ota-onasi kontraktga deb bergan pulini o'g'irlatib qo'yibdi lapashang. chakki bo'pti-ku, uka. Ha, xafa bo'lmang. Nimasini aytasiz tavsiya? Hammasi joyiga tushib ketadi. Albatta. O'zi bu shaharda yurish qiyin bo'lib qolgan. Shunday tavsiya. Demak, ish izlab yuribman-deng. Ha, agar yaxshiroq ish bo'lsa ishlardim. Pul to'plab, keyinchalik o'qishimni ham davom ettirardim. Yaxshi. Bunday bo'lsa, gap bunday. Biz birovlarni haqqini yemaydigan mo'min, musulmon, vijdonli insonlarmiz. Shuning uchun bizning savdo-sotiq ishlarimiz ko'proq chet el islomiy davlatlari bilan bog'liq. Masalan, Eron, Voy. Afg'oniston, Oh. Pokiston, Oh. Suriya, Ana, ba'zan Rossiya davlatlari bilan. eshityapsanmi? Ha, agar siz xo'p desangiz, yaqin kunlarda o'zim bilan birga Pokistonga olib ketishim mumkin. Rostdanmi? Hay, o'g'lim, boshingga baxt qo'ndi-ku. Xo'p desangchi. Namoz o'qishni bilishingiz shart. Namoz o'qishni Bilmaysanmi? yo'q amaki. Bir qatorli bo'lsa ham bilmaysanmi? Yo'q-da. Nima shuncha paytdan beri qishlog'ingda eshagingni chappa minib yurganmiding? Ha, bilmasangiz mana amakim o'rgatadilar, amakim. O'rgatamiz. Nega turibsan anqayib? Xo'p desangchi boraman de. Xo'p, boraman. Amaki. Men ana u kerakli sovg'alarni olib kelgan. Shularni ehtiyot bo'lib, mashinadan tushirib, uyga joylashtirish kerak. Xo'p bo'ladimi? Hozir estiramiz. Hay. Oting nima edi? Nazirjon. Ha, bu yoqqa kel. Qara. Hozir yugurib borasan-da, shofyor akang bilan sovg'alarni olib, katta xonadagi joyga joylashtir. Xo'p, tushundingmi? Faqat atrofga qara, hech kim ko'rmasin. Tez bo'l, narsalarni ol. Yugur. Ha, o'g'lim. Alo. Mendan boshlab ishlaring yurishib ketadi. Ha, to'g'ri senmisan? O'zim seningdan. Ha, menman. Ana u kerakli sovg'alarni olib kelgandim. Ehtiyot bo'lib, kelib olib ketarsizlar-a? Ha. Xo'p, mayli.
Taqsir, qalay, biz shogird chakkimasmi? Durust. Bunday bolalarni sonini ko'paytirish kerak. Ko'paytiramiz. Bu bolani ham o'qitib mulla qiling. Qilamiz. Ha, pasportini olib qo'ying. Viza bosishim kerak. Xo'p bo'ladi. Amaki, juda sust ishlayapsiz. Juda sust. Taqsir, meni ham to'g'ri tushuning. Shu kunlarda odam topish juda ham qiyin bo'lib ketgan. Uni ustiga bu bolalarni ham o'zim odam yo'llab kontraktga deb olib yurgan pullarni o'g'irlab. Ana undan keyin o'zlari kelib qaramog'imga tushishdi. Keyin sanab ko'rdim. Juda bir sodda, go'l, pulga muhtoj bolalar. Eng muhimi taqsir, miyasida bo'shliq bor. Bo'shliq. Ana o'sha bo'shliqni sizning ta'limotlaringiz bilan to'ldiramiz-da. Ana undan keyin bu yoqqa desangiz, bu yoqqa, ana bu yoqqa desangiz, bu yoqqa yuradigan bo'ladi taqsir. Yaxshi. Ko'paytirish kerak. Ko'paytiramiz-da. Amaki, men masjidga borishim kerak. Qori bilan uchrashib, gaplashadigan gaplarim bor. Qani yuringchi. Haligi. Voy. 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 Shu qarichilik qursin, qarichilik ha. Bu deyman shu yaqinda amakidan ajralib qolsang ham ajab emas. Shu bir Rossiya borganingda ana u valinkami, palinkami deganlarni olib kelib bermaysan ham, ha? Mana bu yerda o'tiraverib, sovuq o'tib ketdi-ku. Shu kunlarda dardingiz oshib ketyapti-da, amaki. Tushungan odamning sadaqasi ketsang arziydi-da. Mana, Bay. Bitta yerdan topsak ham salovat deyishgan mashoyixlarimiz. 1, 2, 3, 4, 5. Kam. Ko'p, ta'sir ko'p. olganini keyin olasiz. Ko'p bo'ladi, ta'sir ko'p bo'ladi. Allohim. Topganlarimiz yaxshi kunlarga buyursin. Davlatingiz ko'paygandan ko'payaversin, ha. İşlerimizni rivojini bersin, ta'sir. Allohu akbar. Mana yuring, ta'sir. Yuring. Onasi deyman ha? Egov qani egov? Men doim aytaman, men ishlayotgan paytda asboblarimni yonimga olib kelib qo'y deb. Qani tez bo'l egov olib kel. Şu bizde hovlida yurgan haq quribgina ketdilar ey. Chol, o'tirayverasizmi shunaqa? Ha hech bo'lmasa turib o'rningizni mana shu tovuqlarni haydasangiz bo'ladi-ku. Men shuncha joydan kelib shu tovuqlarni haydashim shartmi? O'zingiz ham qilsangiz bo'ladi-ku shu narsani. Men shu qari holimda qaysi bir ishga ulguray dadasi? Sigir sog'aymi, ovqat qilaymi, kir yuvaymi? Yo mana hovlini hech tugamaydigan ishlarga ulgurayman. Yo hamma ishini tashlab, kun bo'yi mana shu saodatni yettirmas to'g'larni ketidan yurayman. Dadasi yordamlashsiz bo'lmaydimi? Kish. Ha oyog'im. Saodat. Shu to'g'larga qamab qo'ysang bo'lmaydimi? Kecha shuncha kulimni qarab bilsinda Onasi, egachilaring sendan bir xabar olay debdi-da. Lekin bir ham o'xshab ketding-ey onasi. Ha, yana nimaga o'xshabmiz? O'zi bu dunyoda meni o'xshatmagan narsa qoldimi dadasi? Yana nimaga o'xshabmiz? Nimaga bo'lardi onasi? Ana yigit ketayotgan olachipar tovuq qada onasi. Lekin bir ham o'xshab ketding-ey onasi. Voy. Nima? Tovuq? Tovuq bo'lib qoldik endi sizga. Ha o'zingiz-ku. Yoshlik paytingizda mana ketingizdagi pattatizni pattilatib, meni atrofimdagi gir aylanar edingiz. Esingizdan chiqdimi o'sha paytlar? Ana shunday qilmaganingizda edi. Mana hozirgidek sizga mayna bo'lib o'tirmasdim, xo'pmi? Yo'q, tavba qilsam.
Obbo onasi, hali shunaqadek, pokligimiz pastlab qolgan bo'lsak ham, har zamonda chiqirib turibmiz-ku. Dadajonisi gapni ham olasiz-da, qo'yinga. Boshqa ishingiz bo'lmagandan keyin shunaqa qichqirib o'tiraverasiz-da, tavba qilsin. Mayli, onajonisi, mayli. Bugun taraddudlar ja boshqacha. Halolmi deyman, onasi? Obbo esim qilsin ey. Axir bugun payshanba-ku. O'zi sizga qolsa har kun palov bo'lsin-a? Yo'q, bugun mastava qilmoqchiman. Mastava? Ha, mastava. Endi sizdek parivashning qo'llaridan atalashsak ham palov yegandek bo'lamiz, onasi. Voy. O'zi bo'yda hamma shunaqangi mastava. Ana o'g'illaringizdan xuddi o'zingizga o'xshagan, xo'pmi? Mana ketishganiga naq 9 oy o'tib bo'libdi. Ketganidan beri na bir xat bor, na bir xabar. Men ham odamman, dadasi, men ham odam. Meni ham o'ziga yarasha orzu-havaslarim bor. Men ham mana shu hayotdek hovlida dandillama to'ylar qilgim keladi. Kelinlar tushirgim keladi. O'tirib ularni qo'lidan choy ichgim keladi. Ularga ish buyurgim keladi. Men ham qaridim, dadasi, qachongacha o'zim hamma ishga yelib yuray. Meni ham o'ylang, dadasi. Ey, shu bugun rosa ego bo'lding-da o'zi ham onasi. Voy. Nima? Ego bo'lib qoldim men sizga. O'zingiz-ku yoshligingizda qancha egovlasam ham jim o'tiraverardingiz. O'zicha hamma ayb sizdan, ha? Ertalabdan kechgacha shu ko'chada sangigan. Ana ulfatlaringizga qo'shilib olib, uchorxonadan uchorxonaga yurasiz. O'zi to'g'ri aytishgan. To'g'riga tuqqaningga yoqmaydi. O'g'illaringiz ham shu o'qishlarni ketidan. Men ham ko'rmaydi, dadasi. Ertalabdan kechgacha mana shu hayhotdek hovlida bir o'zim ko'payib o'tirayman. Ey, shu onangdan qolgan eski sandiqning eshigida o'zing ochildi qoldi. Tavba qildim. Nima qilay, dadasi, nima qilay? Ko'nglim g'ashda. O'zi bir oddiygina qishloqda o'sishgan bolalar bizda. Toshkent katta shahar. Bu yerda yaxshi ham bor, yomon ham bor. Buning ustiga o'stak nima yedi, nima kiydi. Shularni o'ylasam siqilaman-da, dadasi. Nima qildingiz? Onasi, ikkita zabardast yigit bo'lsa, aqli farosati joyida bo'lsa, kamiga pul ham tikib berganman, onasi. Menga qara. Sen o'qimagansan. Mana bu farosating yetmaydi seni. Tavba qildim. Nima? Senga o'qish osonmi? Kamiga Toshkent qayoqqa yo'q, biz qayoqqa. Bor kel. Ey onasi, axir bularning hammasi xarajat-ku. Tushunaman, dadajonisi, tushunaman. Ana yodgorjonimizdan ko'nglim to'q. Esi hushi joyida bo'lamdi. Lekin mana o Nasirjoningizdan xavotirdaman, dadasi. Mana uydalik paytida ham bekorchi edi. Faqat ko'p tepgan edi shu bolangiz. O'g'ilda endi onasi, o'g'ilda. Paytlardachi ko'p qolib birovlarni devorni tepib yuradigan odat ham chiqardi. Ha, esizdami, dadasi? Sizga aytgan edim-ku. Xush. Ko'kka suzib yiqitdi degan devorimda aslida mana shu Nazirjoningiz ketib yiqitgan. Ha, dadasi. Men shu bechora bolamni gapirmang, baqirmang deb shuni sizga aytmagandim. O'zi shu paytda xato qilgan ekanman, bunday olib qarasam aytishim kerak. O'zim ham aytdim. Shunday katta devorga ho'kiz qayerdan chiqib olibdi deb. Obbo bolasi tushmagan. Siz mana shunaqa o'tiravering, xo'pmi? Agar eshitib qo'ying. Agar shu bugun mana shu bolalardan xabar kelmasa, mana men o'zim jo'nab ketaman shu. Ketasiz? Ha, ketaman. Nima qilibdi? Bir o'zingiz, ha? Bir o'zim ketaman. Qachongacha, dadasi, qachongacha? Tut esa eshikka qarayman. Tut esa derazaga qarayman. Meni boshqa ishim yo'qmi, dadasi? Kun bo'yi shu eshikka mo'ldilab qarayman. Shu bolalarim qachon keladi? Onasi, sen eshikka emas, ana u tomga qara, tomga.
O'g'ling o'sha tomdan keladi-ki, qo'yay seni onasi. Dadasi, sizga faqat mana shunaqa hazil, kulgu, mayli bo'lsa bo'ldi-ya. Men ham o'ylaydigan odam bormi? Dadasi menga qarang. Shunaqayam bemehr ota bo'lasizmi? Shunaqayam bemehr ota bo'lasiz. Incholar bo'lsa bo'ldi dadasi. O'zingiz bilasiz, o'tirayvering. Mana shu ketmoningiz, bolg'angizni quchoqlab ketdi. Onasi. Sog'ingan bir senmi? Axir ular ham mening farzandlarim-ku. Axir men ham otaman, onasi, otaman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qani, keling mehmon. Nazirjon. Senmisan bola? Ha, men o'g'lingiz Nazirjonman. Voy o'g'lim, sog'monmisan? Eson-omonmisan? Sog'intirib yubordik-ku bola. Men ham sizlarni sog'indim dada. Voy qaddi bastingni o'rtanga o'rgatsan. Soqollar qo'yib olsanmi o'g'lim? Ha, endi shunaqa. Barakalloh. Barakalloh. Hozir. Onasi! Onasi! Onasi deyman, ha? Mana tez chiq bu yoqqa. Yana shu saodat keldimi? O'zi shu saodatni dastidan bir ishimni o'g'dirmayman. Bu ishi ketgan sotib o'tiradi. Yo tavba qilsam men. Onasi, sen bizni kim deb o'ylading, ha? Ana bir pasda es qilamiz-da. Nazirjon, bolam, o'zingmisan? Bolajonim, sog'intirib yubording. Bolam seni ko'radigan kun ham bor ekan-ku. Yaxshi keldingmi bolaginam? Eson-omonmisan? O'qishlaring yaxshimi bolajonim? Hammasi yaxshi onajon. Ha, yaxshi. Ha, haligi bolam, akang ko'rinmaydi? Akamning imtihonlari bor ekan. Erta-indin boraman dedi. Ha, aniq keladi-ya. Keladi, albatta keladi. Yaxshi. Onasi, qoyilmisan endi bizga? Dadajonisi. Sizga qoyil qilib bo'lmaydi. Unday bo'lsa, ana Moskvaga qarorga aylanib qolgandir-a? Xavotir olmang dadajonisi, o'nta oshsidan aylansin. Biz oshda. Unday bo'lsa, ketdik. Qani, yur bolajonim. Men narsalarni olayman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi dam oldingmi o'g'lim? Sog'omonmisan? Namoz o'qiyapsan. Barakalloh. Aytgancha o'g'lim, ertaga Qodir bobongning 20si. O'sha yerga borib, ham qishloqlarning oldida bir chiroyli qiroat qilib bergin, ha bolam, qo'rqma. Dada, men bora olmayman. Nega axir? Negaki bizni dinimizda bunday marosimlar kufr sanalar ekan. Nimalar deyapsan, ey bola? Axir Qodir bobong seni mana bu yelkalarida ko'tarib katta qilgan, ha? Uyat bo'ladi. Bunaqa gaplarni boshqa gapirma. Nima qilib yelkalarda ko'tarib katta qilgan bo'lsa? Qolaversa o'sha yerga boradiganlarning hammasi kofir sanalar ekan. Oy bola, o'ylab gapir. Qanaqasiga kofir bo'lsin? Axir u yerga yig'ilganlarning hammasi ham qishloqlaring, qarindosh urug'laring bo'lsa, qanaqasiga kofir bo'ladi? Dada, o'sha ham qishloqlaringiz ham, qarindosh urug'laringiz ham hammasi kofir. Qo'ying, meni tilimni qismang. O'zi shu bugun. Oy bola, to'xta! Mayli. Bu yog'ini so'rasangiz dadajon, siz ham kofirsiz.
O'ylab gapir, nodon bola. Gunohga botyapsan, bolam. Gunohga. Nima? Hali men gunohkor bo'ldim. Ha, bolam. Hali men gunohga botdimmi? Gunohga botma, bolam. Men gunohkoru. Sizlar avliyo bo'ldingizmi? Dada, Gunohga botma. namoz o'qimaysiz. Soqol qo'ymaysiz. Bu ham yetmaganday. To'ylarga borib, aroq ham ichasiz. To'g'risini aytsam men bu yerga sizlarni zalolat botqog'idan qutqargani keldim. Nima? Zalolat botqog'idan. O bola, kelganingga bir necha kun bo'lgan bo'lsa, har kun onang ikkalamizni bo'lmag'ir gaplaring bilan mana bu boshimizni egov qilyapsan. Axir chaqaloqligingda kechalari beshiklaringni tebratib chiqqanimizda katta bo'lsa ota-onasiga mehribon, eli yurtiga, vataniga sadoqatli inson bo'ladi deb ne umidlar bilan katta qildik bolam. Demak bundan chiqdi, siz avliyoyu, bizlar botqoqqa botdik. Dada! Nima dada? Nima dada? To'xta! Kim senga bismillohni o'rgatdi? Kim seni 5 yoshingda qo'lingni halollab sunnat qilib qo'ydi? Yemay yedirdik. Kiymay kiydirdik. Ichmay ichirdik. Endi sendan topganimiz shu bo'ldimi? O bola, kimki senga mana bu narsalarni o'rgatgan bo'lsa, ana o'shalarning o'zi kofir. Tavba deng dada, tavba deng. Bizga o'rgatishgan, hammasini o'rgatishgan. Hattoki sizlar bilan bir dasturxonda o'tirib ovqatlanishim ham harom hisoblanadi, harom. Nima? Harom? Hali meni senga bergan nonim tuzim harom bo'ldimi? Mana bas. Dada bas qiling. Dada bas qiling, dada. Harom. Seni kamada harom. Turish turmushingiz, yeyish ichishingiz hammasi harom. Nimalar deyapsan, bolaginam? Nimalar deyapsan? Onajon. Onajon. Siz meni onamsiz-a? Onangman, bolaginam, onang. Meni yaxshi ko'rasiz-a, onam? Yaxshi ko'raman, bolam, jonimdan ortiq yaxshi. Unday bo'lsa, meni gaplarimni diqqat bilan eshiting. Gapir, bolajonim, gapir, eshityapman. Ertadan boshlab Hop. hijobga kirasiz. Nima? Nima deding? 5 mahal namoz o'qiysiz. Yetar. Bunaqangi ochiq-sochiq giyinishlar sizga yarashmaydi, ona. O bola! O'qib bergan onangga-ya! Otamga gap qaytarma, doktor! Ona, Nazirjon bolam. onajon. Onajon, hech bo'lmasa siz meni tushuning. Bu yoqdagi do'stlarimga nima deyman? Nazirjon bolam. Ularni oldida kim degan odam bo'ldim? Ona. Nazirjon bolam. Axir men seni shu umidlarda tuqqanmidim, bolam. Seni shu umidlarda dunyoga keltirganmidim. Nima? Ona. Dard kelgandan keyin tug'asan-da. Bola! Axir onangga! Afsus. Afsus, farzandga ota-ona tanlash imkoniyati berilmaganda. Yo'qsa biror bir musulmonning farzandi bo'larmidim. Nazirjon bolam, nimalar deyapsan? Qaytarib ol gaplaringni, jon bolam. Gap shu. O birodar. Birodar! Nazirjon bolam. Axir otangga. Ha, birodar. Ertadan boshlab bu xonadonda meni aytganlarim bo'ladi. Yo bo'lmasa, meni sizlardek ota-onam yo'q. Yo'q, Nazirjon, jon bolam, gaplaringni qaytarib ol. Axir bu sening gaplaring emasmi, jon bolam? Yo'q. Dadasi, jon, dadasi, meni qo'rqitmang, dadasi. Dadasi, o'zizga keling. Iltimos, meni qo'rqitmang, Nazirjon, jon bolam. Dadasi.
Modomiki sen o'z ota-onangni tan olmas ekansan, o'z qarindosh urug'laringni tan olmas ekansan, endi mening ham sendek bolam. Senlardan kechirim so'ragandan ko'ra o'sha yoqlarda o'lib ketganim afzal. Senlar kofirsanlar. Kofirsan, kofir. Kofir. Bolam, nimalar qilib qo'yding? Endi el yurt oldida qanday bosh ko'taramiz? Bizni tiriklay ko'rgandik bolam. Dadasi meni qo'rqitmaydi, iltimos Nazirjon aka. Nazirjon aka. Nazirjon aka. To'xta, Kamola. Nazirjon aka. Sizmisiz? Ha, men Nazirjon akangman. Nazirjon aka. Sizni shunaqangi sog'indimki. Nazirjon aka, siz ketganingizdan keyin qishlog'imiz huvillab qoldi. Siz haqingizda har xil gap so'zlar yuribdi. Lekin men ularga ishonganim yo'q. Esingizdami? Masraya o'g'illarini uylantirgani. Esingizdami? Men narsalarimni yig'ishtirib qo'ydim. Sen ham borib narsalaringni yig'ishtir. Ketamiz, Kamola. Ketasana? Qayoqqa ketamiz? Men yaqinda chet elga ketish arafasida turibman. Agar sen ham men bilan ketsang, seni ham o'zim bilan olib ketaman, Kamola. Ketasana? Men bilan borasanmi? Hazillashyapsizmi? Hazillashayotganim yo'q, Kamola. Agar sen men bilan ketsang, men seni dilingdagi barcha amallaringni ro'yobga chiqarishga o'zim senga yordam beraman, Kamola. Men bilan ketasana? Ketasanmi? Ota-onamni roziligisiz hech qayoqqa ketolmayman. Nima? Qanaqangi ota-ona? Nazirjon aka. Kofir ota-onalarning roziligini olmasa ham bo'ladi. Mana deyapsiz. Mana men ularning roziligini olganim yo'q. Chunki ular do'zaxiy. Tushunyapsanmi, do'zaxiy? Ularga o'xshaganlar bu dunyoda ko'p. Ular botqoqqa, zalolat botqog'iga botishgan. Ularni faqat ikkalamiz, sen va men qarshimiz bilan tashlabsanmi, ikkalamiz. Yo'q. Bo'lishi mumkin emas, Kamola. Yo'q, Kamola. Kamola bo'lishi mumkin emas. Kamola, axir o'zing o'ylab tur. Butun qishloqni aylanib men seni tanlagan. Chunki sen go'zalsan, aqllisan va hammadan donosan. Agar sen men bilan ketsang, ikkalamiz juda ham ko'p ishlar qilamiz, Kamola. Ikkalamiz islom uchun jihad qilamiz, jihad. Nimalar deyapsiz? Qanaqangi jihad? Kimga qarshi jihad, Nazirjon aka? Tushunmayapman sizni. Nima? Nazirjon aka. Ketmayman deyapsanmi? Nazirjon aka. Demak, ketmayman degin. Nazirjon aka. Afsus. Afsus, kofirni bolasini musulmon qilaman deb yuribman. Nimalar deyapsiz? Ey!
Ota-onang kim edi-yu? Sen kim bo'larding? Kofirsan! Nazirjon aka, yo'q, Nazirjon aka, yo'q, Nazirjon aka, Nazirjon aka ketmang, meni tashlab ketmang, sizni yaxshi ko'raman, Nazirjon aka, yo'q, Nazirjon aka, yo'q. Sen bilan yashagandan ko'ra o'sha yoqlarda o'lib ketganim afzal. Sen ham kofirsan. Kofirsan, kofir. Yo'q, dadajon. Aka, yo'q, meni tashlab ketmang. Meni ham o'zingiz bilan olib keting, dada. Yo'q, meni bu yerlarda tashlab ketmang. Meni ham olib keting. Meni ham olib ketinglar, yo'q. Nazirjon o'g'lim. G'urlik qilding bolam, g'urlik. Men ham sendan jahl ustida yuz o'girib, g'aflatda qoldim bolam. G'aflatda meni yuzimga tik boqib, orzu umidlarimni sarobga aylantirib, mahalla kuy oldida boshimni egib, erishganlaring shu bo'ldimi bolam? Yo'q, dadajon. Dadajon, meni kechiring. Men noshud o'g'lingizni kechiring, dada. Men adashdim. Meni kechiring, dadajon, kechiring. Nazirjon uka, qidirib topgan pullik ishing shu bo'ldimi? Balkim sendan o'z vaqtida xabar olib turganimda bu ko'rguliklar bo'lmasmidi? Akalik boshim bu qadar egilmasmidi? Yo'q, akajon meni kechiring. Men adashdim. Men savdo sotiq bilan emas, Suriya tog'larida hunar o'rgandim, hunar. Bilasizmi? Ularga nima kerak ekan? Ularga taxt kerak ekan, taxt. Ular mana shu farovon hayotimizni do'zaxga aylantirish uchun biz yoshlardan foydalanishyapti, aka. Ular qurol yarog' va qora dori o'tkazish uchun yurtimizdan yo'l ochib berishimizni so'radi, aka. Ana shu yo'lning qurbonlari mana biz bo'ldik, biz. Do'stim, meni kechir. Meni yo'lim xato yo'l. Axir sen talaba eding-ku. Sevgan yoring bor edi. Nima uchun kelding bu yerlarga? Qon tortib keldimi? Qon tortib keldi, qon. Nazirjon aka, onangiz meni haliyam kelinim deb chaqiradilar. Kamola, meni kechir. Men senga, sevgimizga, vatanimga xiyonat qildim, Kamola. Kamola, meni kechir, Kamola. O'g'lim, Tohirjon o'rtog'ing uylandi. Qishloqdagilar bizlarni to'y hashamlarga, ma'rakalarga aytmay qo'yishdi bolam. Sendan umidimiz shu edimi o'g'lim? Onajon, siz ham keldingizmi, ona? Oxirgi bor bag'ringizga boshimni qo'ysam qaniydi, onajon? Onajon, meni kechiring. Onajon, kechiring. Yur. Ketdik. Qayoqqa? Arshi a'loga.
essiz qazon bo'lgan umrim, essiz qazon bo'lgan